Bu davlat eramizdan avvalgi 4-asrda vujudga keldi. Uning poytaxti yer yuzidagi poytaxtlar ichra eng qadimgisidir. Buyuk Ipak yo'lida joylashgan boy tarixga ega mamlakat. Bu Turkiy davlat ibtidosi esa undan da qadimroq. Eramizdan avvalgi 7-8 asrlarga borib taqaladi. Juda boy tarixga ega, dunyo tan olgan buyuk xoqonlari bor. Bu ikki davlat o'zaro janglarda hech to'qnash kelmagan. Ammo zamonaviy to'qnashuvlarga tarix guvohlik beradi. Suriya terma jamoasi FIFA tasnifidagi o'rni 75. O'zbekiston terma jamoasi FIFA tasnifidagi o'rni 95. Uchrashuv vaqti 2018-yil 6-sentyabr 20:00. Uchrashuv joyi Toshkent Milliy stadion. O'zbekiston Suriya Sport telekanalida.